O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomov. Hamkasblarim aytadi, "Voy, senga nima Obid, yana intervyu beribsan, bir joyda bir narsa deyoribsan." Mana shu tanqidiy fikrlar orqasidan san'atkorlar, qanaqadir yaqinlaringiz stilu ertaga sizdan xafa bo'lib qolishlaridan qo'rqmaysizmi? Hozir gapirsam yana kimdir mendan xafa bo'ladi. Mana shu intervyudan keyin Jahongir Poziljonov bilan baribir ko'rishib qolasiz aytibdi. To'g'ri, men yaxshi boshlovchi emasman. Lekin harakat qilyapman o'rganishga. Har xil qiziqchilarni tanqid qilarlar-yu, lekin o'zlari ham o'sha bachkanalik qilarlar-yu degan fikrlar kelib qoladi. Qiziqchilikda o'sha bachkanalik degan narsani yarim tomchi tomizib qo'ymasangiz qiziqchilik bo'lmaydi. So'kinib yozadigan odamlarga nisbatan o'z fikr mulohazalaringizni bildirdingiz. Sizlar o'zingizlar aybdorsizlar, san'atkorlar. Palon san'atkor yalang'och yurmasa, internetga yalang'och chiqmasa, biz so'kmaymiz. Yo'q, endi siz so'kganingiz bilan ishdan kelib chiqadimi?